Mana hozirgi paytda koinotga nechta sputnik uchirilgan deb o'ylaysiz? 1957-yildan boshlab koinotga odamzod 9000 ta sputnikni uchirgan. Hozirgi paytda esa ana o'sha 9000 ning ichida faqat 2000tasi ishlab turadi. Qolgani esa buzilib-puzilib kosmosda haligi musor bo'lib yotibdi, orbitada uchib yuribdi naq qilib. Elon Musk yer orbitasiga bir o'zi 12000 ta sputnikni chiqarmoqchi. Просто. Har bir sputnikning og'irligi 260 kg va kelajakda Elon Musk ularni miqdorini 42 mingga chiqarmoqchi. Xullas, kelajakda kosmonavtlar haligi koinotga chiqishgandan keyin atrofda faqat Starlink sputniklarini ko'rishadi. Xuddi biz hozirgi kunlarda ko'chaga chiqqanimizda faqat GM mashinalarini ko'rganimizdek. Bu loyiha o'zi nega kerak desangiz, hech bo'lmasa haligi Starlinkga tegishli bo'lmagan hozirgi paytda mavjud bo'lgan sputnikli internetda ahvolini to'g'rilash uchun. Chunki hozirgi sputnikli internet birinchidan qimmat, ikkinchidan sekin, uchinchidan qiyin ulanadi. Va undan tashqari yer sharining atrofida haligi internetga ulanish uchun ilojisi bo'lmagan joylarda muammo hal bo'lishi uchun Elon Muskning mana shu Starlink loyihasi hozirgi mavjud bo'lgan optik internetdan ham tezroq va qulayroq internetni dunyoga keltirishi mumkin. Va undan tashqari O'zbekistonda ana shu Starlinkga ulansa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mana shu haqida bugun gaplashib ko'ramiz. Salom, bu Texnoplov. Men esa Sadulla Abdullayevman va ozgina kasal bo'lib qoldim, shuning uchun ahamiyat bergan bo'lsanglar, ovozim o'zgarib ketdi. Faris Bos. Boshqasini. Boshlashimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki o'zingiz bilasiz, videolarni chiqarishni davom ettirishimiz uchun bu juda ham katta yordam bo'ladi. 2015-yilda Elon Musk mana shu Starlink loyihasini taqdim etdi. Uning aytishi bo'yicha, Starlink sputniklari butun yer sharini ma'lumda qoplab olib, haligi yerda internet mavjud bo'lmagan bitta ham nuqta qolmaydi. Tezligi bo'yicha esa mana mashin internet ba'zi bir paytlarda optika volaknodan hech qolishmaydi yoki ba'zi bir paytlarda oshib ketadi ham. Ammo katta shaharlarda foydalanuvchilar bitta joyda juda ham ko'p qoplanib turgani uchun u yerlarda haligi tezligi nisbatan sal pastroq bo'lishi mumkin. Hozirgi paytda mavjud bo'lgan sputniklik internetni farqi shuki, u juda sekin. Uning serverdan kompyuteringizgacha cho'zilgan davomiyligi 500 millisekund, ya'ni pingi 500 millisekundni tashkil etadi. Bunaqa internet bilan masalan onlayn o'yinlarni o'ynab bo'lmaydi. Maksimum haligi Telegramda yozishib o'tirsangiz bo'ladi. Xullas, musor. Lekin uning ishlash jarayonini tushunib olishingiz uchun siz orbitadagi mexanikasini ham tushunib olishingiz kerak. Orbita deb haligi yer atrofidagi biror bir masofada joylashgan aylanani aytishadi. Va yer atrofida har xil orbitalar bor, har biri har xil masofada joylashgan undan. Va sputniklar ham har biri o'z orbitasida mana shunaqa aylanib yuradi yer atrofida. Masalan, biz telefonlarimizdagi haligi xaritalarni ishlata olishimiz uchun ishlatiladigan GPS sputniklari yerdan 20 ming kilometr masofada joylashgan. Sputnikning orbitasi yerdan qancha uzoq masofada joylashgan bo'lsa, sputnik shuncha ko'p joyni yerda qoplay oladi. Shuning uchun haligi internetga ishlatiladigan sputniklar yerdan 35 ming kilometr masofada joylashgan. Shunaqa masofada agar 3-4 ta juda ham kuchli sputnikka qo'yib qo'ysangiz, haligi butun yerni signal bilan qoplasa bo'ladi. Ammo buning yomon tarafi shuki, sputnik sizdan qancha uzoq joylashgan bo'lsa, signal ham sizgacha shuncha sekin yetib boradi. Internetda bir dona vazifani bajarishingiz uchun, masalan, haligi ubu saytda ubu tugmani bosishingiz uchun signal 70 ming kilometrni bosib o'tish kerak, chunki u yoqqa bu yoqqa borib kelishga ulgurish kerak. Mana shuning uchun sputniklik internet juda ham sekin va internetda bu ishni bitirguningizcha hattoki haligi bankda olgan kreditingizni ham yopib bo'lgani ulgurasiz. Lekin bu nafaqat internet tezligiga, balki masalan sanoat qurilish bankning qulay kredit foizlariga ham bog'liqdir. Masalan, o'qishingizni to'lab berish uchun ta'lim kreditlari mavjud. Yillik stavkasi 14% va 7 yilgacha beriladi. Bunaqa shartlar bilan kreditni yopish uchun juda ko'p vaqt ketmaydi. Agar qiziqib qolgan bo'lsangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketamiz. Endi Starlink esa mana mana shu sekin internetni muammosini hal qilish uchun yerga yaqinroq bo'lgan 500 kilometrlik orbitaga uchirmoqchi sputniklarni va undan tashqari haligi 3-4 ta katta sputnikni ishlatmasdan bir necha mingta kichik sputniklarni ishlatmoqchi. Va ular bir joyda mamnaqa uchib turmasdan yer atrofini doim kezib turadi. Endi butun yer sharini mana mana shu sputniklar bilan qoplash uchun nechtasi kerak deb so'rashingiz mumkin. Oldin aytganimdek,
boshida 12 mingta askari bo'ladi, keyin esa bu miqdor 42 mingga ko'tariladi. Xullas, 2018-yilda test sifatida birinchi manmashi Starlink sputniklari koinotga yuborilgan. 2019-yilda esa yana 60 ta sputnik uchirildi. Va hozirgi kunda 2022-yilda koinotda 2000dan ortiq Starlink sputniklari mavjud. Masalan, o'tgan yili yoz faslida O'zbekistondan turib, mana mashu Starlink sputniklari poyezd kabi qimirlayotganini kuzatsangiz bo'lar edi. Lekin atigi 2000 ta sputnikni uchirish uchun 3 yil ketgan bo'lsa, hamma haligi 12 000 ta, 42 000 tasini uchirish uchun bir necha 10 yil ketadimi deb so'rashingiz mumkin. Da, qarib qolamiz ungacha. Bu narsalarni ko'rgani ulguramizmi, ulgurmaymizmi? Farizi, masalan, hozir ham yoshda bo'lmaydi. Lekin gap shundaki, Elon Muskning boshqa loyihasining SpaceX raketalari koinotga uchib, yerga qaytishni o'rganib olishdi. Shuningdek, vaqt o'tgach, mana mashu sputniklarni shu raketalar yordamida pochka-pochkalab koinotga yuborishni boshlashadi. Undan tashqari esa mana mashu SpaceXning og'ir va katta Starship degan raketasi bittada to'rt sputnikni ko'tarib koinotga olib chiqib ketishi mumkin. Xullas, yaqinda ishga tushiriladi hammasi mana mashu reja bo'yicha. Hozir koinotda uchib turgan 2000 dan buyon Starlink sputniklarining tarqatilayotgan interneti esa butun dunyoda hozir test qilinyapti. Ya'ni Starlinkning internet hozirgi kunda yoqilib bo'lgan va yerda ishlatilyapti. 2019-yilning 22-oktyabr kunida Elon Musk o'zining Twitterida Starlink interneti orqali birinchi yozuvini qoldirgan. Vuy, ishlayapti deb yozgan. Endi Starlink sputniklarining ishlash haqida. Xullas, har bir sputnikda 4 ta antenna joylashgan. Bu antennalarning vazifasi shuki, haligi yerda joylashgan signalni qabul qilib oluvchi tarelka bilan bog'lanish hamda bir nechta foydalanuvchilar bilan bir vaqt ichida ishlash. Endi qanaqa yana haligi signalni qabul qilib oluvchi tarelka kerak deb so'rashingiz mumkin. Mana mamlaqa tarelka. Hozir mana mamlaqa tarelka. Musk aytishi bo'yicha uni faqatgina tokka tiqib qo'yib, osmonga qaratib qo'yish kerak emish. Negadir mani joylashtirish oson ishligidan juda ham shubhalanmayman. Demak, agar mana mash tarelka oldimizda bo'lmasa, ko'chada telefondan bemalol Starlinkni, internetni ishlata olmas ekanmiz deyishingiz mumkin. To'g'ri, bu uchun antennani kichiklashtirib, telefonni ichiga o'rnatib qo'yish kerak bo'lar edi. Lekin u paytlar ham uzoq emas, chunki yaqindagina telefonlarimizda hozirgi kunda o'rnatilgan GPS apparatlari mana mamunda ko'rinishda bo'lgan. Shuning uchun sabr. O'zi videoni boshda mana mashu Starlink interneti hozirgi optika volaknolik internetdan tezroq bo'ladi deb aytgan edim. Siz bunaqa tezliklar kimga kerak va nimaga kerak deb so'rasangiz, u haligi gamer, kibersportsmenlar uchun emas, balki trading bilan shug'ullanadigan brokerlar uchun kerakdir. Tasavvur qiling, siz ko'chada yurgan paytingizda tezda birdaniga haligi qimmatbaho qog'ozlarni sotib yuborishingiz kerak bo'ldi birjada. Lekin internetingiz unchalik tez bo'lmagani uchun siz haligi millionlab dollarlarni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Alam qilgan bo'larmidingiz? Alam qilgan bo'lardingiz. Mana masalan, hozirgi paytda ishlab turgan Starlink internet tezligining sinab ko'rgan odamlarning natijalari. Hozir koinotda atigi 2000 ta sputnik ishlab turgan bo'lsa ham, hozirgi ta'minlab berayotgan tezligi va signali masalan YouTube'da Technoplovni yuqori sifatda ko'rish uchun yetadi. Yoki masalan bu onlayn o'yin o'ynash uchun yetadi. O'zbekistonda esa hozirgi kunda ana o'sha signalni tutsa bo'ladi, lekin u uchun mana mashu maxsus tarelkani sotib olish kerak bo'ladi. Narxi esa $500, taxminan 220 ta oshning narxi. Agar eshitgan bo'lsangiz, Rossiyadan haligi internetga javob beradigan ikkita katta xorijiy kompaniya chiqib ketdi. Bizning internet trafikimiz esa aynan Rossiyadan kelib turadi. Endi shu voqea deb bizning umumiy internet tezligimizni pasayish ehtimoliga ega bo'lib qoldi. Agar Starlink UzOnline bilan birga kelishib, u bu rejani tuzishganda tinchgina juda ham yaxshi bo'lar edi. Odamlar orasidagi mishmishlarga binoan haligi Starlink interneti bepul bo'lar emish. Lekin bu yolg'on. Chunki aslida abonent to'lovi oyiga $100 tashkil etadi. Ha, qimmat, lekin vaqtinchalik. Chunki sputniklik internetning bozorida Starlink tashkiloti yagona emas. Hozirgi kunda haligi OneWeb kabi tashkilotlar bu bozorda mavjud va demak, kelajakda raqobatchilik natijasida narxlar tushishni boshlaydi. Xuddi oldin masalan, mobil internet qimmat bo'lib turib, hozir arzonlashib ketgandi. Starlinkning yana bir muammosi shuki, agar sputniklar yer atrofini qamrab olsa, olimlar teleskop yordamida koinotni o'rganishi qiyinlashib ketadi, chunki sputniklar o'zi bilan haligi osmonni to'sib qo'yadi. Bu esa salbiy natija, chunki mana mashu olimlar haligi
koinotni o'rganib, izlanishlar o'tkazib, odamzodning haligi dunyo haqidagi umumiy bilimini rivojlantirishadi doim. Lekin bir yo'lini topib olishadi degan umiddamiz. Shunaqa gaplar. Siz esa haligi Starlink internetini sinab ko'rish uchun tarelkani sotib olgani tayyormisiz, yo'qmi? Qani bir izohlarda yozinglarchi, hammasini o'qib chiqaman. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr. Xo'sh.